Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Xudo xohlasa mana klasikali rangli xontaxtalarga zakazlarimiz bor edi. Shularni chiroyli qilib, Xudo xohlasa tayyorladik. Mana ishlarni ko'rishinglar mumkin, Xudo xohlasa. Mana bir qator ko'ringlar. Xudo xohlasa o'ta ideal darajada, o'ta chiroyli chiqdi. Endi kameramiz jindek xiraga o'xshayapti, aybga buyurmaysizlar. Xudo xohlasa mana. Yana ko'rsatishda davom etamiz. Mana o'ta chotki chiqdi. Laklari ham, blekslari ham o'ta chiroyli darajada. Bularimiz mana 6 dan 7 gacha bo'lgan razmerlar. Quyoshda tovlanishlarini ko'ringlarchi bir qator. O'ta chiroyli chiqdi. Bu qora rangi bo'ldi. Sizlar xohlagan ranglarda chiroyli qilib sepib yetkazib beramiz. Xudo xohlasa 12 ta viloyat bo'ylab dastavkalar qilib bera olamiz. Bitta xontaxta oyoqqa emas, boshqa o'zimizni qo'limizdan kelgan barcha ishlarni ham shu holatda bo'yab beramiz, Xudo xohlasa. Mana qator ko'ringlar. O'ta chiroyli, Xudo xohlasa. Biz o'zimizga yoqsa keyin klientga jo'natamiz. O'zimizga yoqmasa klientga tavsiya qilmaymiz.